Ukadi bizdim silosda boqamiz dedim. Hmm. Ko'kotga olib chiqishibdi. 2 kun yemabdi. Chiqamashatdi endi bari bizda qurug'da misol vohalarga borsa. Endi vohadagilar aytayapti bizda o't deydi tizza bo'yi bo'ldi. Dalaga olib chiqib kerak bo'lsa o'rib beryapmiz deyapti. Uni ozayadayapsizmi? Yo'q. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh shopping'ida sotiladigan 3 ta shvetimiz bor. Ikkitasi bo'g'oz, bittasi sigir. To'qol variantdagi birinchisi Qirg'izistondan kelgan, bunaqa keyin o'zimiz местный shvet paroda bo'g'ozlarimiz bor, shularni narxini oshnani qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga seshanba, sanamiz 2 aprel 2024 yil. Bu videoda ko'ryapsizlar, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Istiqlol mahallasi. Davlat Belakxonovni kamiz xolasi sut ko'plaridan deysizlarmi? Bo'g'ozda sifat zo'ridan deysizlarmi? Shunaqalardan yana kelibdi. Xormang Davlat Bey. Kelyapsizmi Zohid aka? Sizlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Obunachilar, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Mana xudo xohlasa mana zo'rlarni olib keldik mana Chollarlar xalqimizga. kelibdi. O, Vabshe go'zallari. zo'rlari aka. Go'zallar. Bu safar ham xudo xohlasa yoqadigan hammaga ko'rinishlari gap yo'q. Boshida nomlarni ko'rsatib o'tamiz, nomlar qani? Nomlarni og'iz hakam aytib o'tiramiz. 93likmidi? 93lik 882 66 56 Telegram, WhatsApplar bor. Telefon qilsanglar ham Telegram, WhatsAppdan yozsanglar ham javob beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab berilaveradi. Doim shunaqa sigir bo'g'ozlar bo'ladi. Shu nomlarga mana bemalol telefon qilib olasizlar. Davlat Beyda ham xohlasa chiroyli mollar to'g'risi 3 boshlari. Obunachilar ko'raveringlar, xudo xohlasa mollar 20 millionni pastida. Bo'yiga ishqi bo'lmanglar. Bo'y baland. Bizda faqat arzoni. Mana kecha mollar tugatdi aka, sotdik, xudoga shukur. Kecha Rizqimizni berdi. Biz sotgandan keyin ham mana o'zi ko'rib turishibdi osh obunachilaringizda foyda berishdi. Berdimi? Dehqonga, ha, men sog'ib ichaman dedi. Sotishmadimi? Yo, sotishmadi. Sotishmadi. Uchtasini bir joyga berdi Bir aka. bittasiga aytib qo'yaylik. Misol uchun sizga dagavr bo'lgandan keyin zakotlashib qo'ysa 1 million foyda beraman, 500 ming foyda beraman, sotilmaydi, to'g'rimi? U o'zining ishida endi. Ogon odamniki aka. Uni hal qiladi, lekin siz uni pulga qiziqib sotib yubormaysiz. Yo'q. Man bo'lmaydi, misol aka, mana shu molni ertaga tushib bering, aka, ertaga pulim bo'ladi desa, 500 ming, 1 million zakalat bersa, misol kartamga tushirib bersa, mol shuniki bo'ldi, sotildi deyiladi. To'g'ri. Har doim chiqib qolsa, ana shu ogon odam bilan yoki siz olsangiz, siz bilan kelishilaveradi u. Bu tomonlama hali bu xudolasi muammo bo'lmaydi. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar. Boshlovdingiz bo'lsa, chino, ha, chetda chino boshlovramiz. To'qol ishqozlarga shvet parodani. Bolasi novoz. Bolasi novoz. 7 kunlik bo'ldi. Bolasi 7 kunlik. Ha, kinligi turibdi mana Zohidaga. Chiroqli. Bir hafta atrofidagi bolasi, bolasi ham chiroqli, enasi ham chiroqli ishqozlarga jonivorni bo'yi ham yaxshigina. Qirg'izistondan kelgan ekan. Qirg'izistondan enigacha bor aka. Voy dod. Sizcha qiynaydi-yu. Ha, o'ting. Keling, yonidagi ikkinchi bolasi aka. İkincisi. Mana. 8-inchilarni chiqaryapti ekan. Chiqarib, mana yetkizgan yo'q mana. Kichkina ekan. Kuragi. Mollar yosh aka. 8-inchilari kichkina, xudo xohlasa ko'rinishlari yaxshi, bo'yi ham bo'ydor jonivorni, sifati zo'r, lekin molda yurishini ko'r. Oyon odam baraka topadi aka, xudo xohlasa. Mollarimi, a? Tashqarida aytamiz mana. Mana tashqarida aytamiz aka, ma'lumotlarni 1 hafta 10 kun xotirjam sinaydi aka. Hamma yo'g'ini. Mana qonidagi 3-uchinchisi mana. 8 yura bo'ladi deb. Ha. Bo'p desa ham bir o'rada ekan. Tuqsa bo'ladi, xudo xolasa. Qonidagi 3-uchinchisi. Tuqsa bo'ladi, 8 yura ras ochiladigan payt ekan. Eti ham banan chiroqliq bo'g'oz ekan jonavor. Savayski ishqozlari aka. Bo'ydor. Bo'yim bo'ydori deganlar. Ko'ringchi. Yuragi to'rt yurak bo'lib, 5-inchilari yoribdi. Bo'z etishib turibdi mana. Ha, 8-inchilari bo'zatdi. Bo'z etish. 6-inchilari endi yoryapti. Endi yoryapti, aka, voyasi yetib qo'yilgan, hali tuqqan yo'q. Birinchisini tug'am. Birinchisini tug'adi mana, to'rinchilarni endi rostlayapti. Mana to'rinchi haqiqatdan yoshidan deganlarga, ko'chatidan deganlarga bu bo'g'ozimizdan kuchli ekan. Qani bo'lsam boshlardik, yurishini ko'rsatib, ma'lumotlarini so'rab ko'rsatib o'tamiz, shu ko'chada ko'rsatamiz, aloqa chiqarasizlar shu nomlarga. Bolasi nariga. Birinchi bo'lib bo'g'ozdan, o'rtadagi bo'g'ozdan yurishini ko'rsatishni boshlaymiz. Bo'g'oz yo'g'onligi yo'g'on, yaxshigina sifati zo'r. Bo'yi 1.25 plus ha? Ha, plus plus xudo xolasa aka. Bo'lsa kerak, ko'rinishi yaxshi, chiroqli. Nechinchisini tug'adingiz? 3-chisi, qonidagi 3-chisi aka. Sizni ko'rdinglar, 3-chisini tug'adigan necha oylik bo'g'oz bu endi? 8 oylik. 8 oylikka bordimi, to'ldimi? 8 oylikka to'lgan aka. To'ldi. Ha, mana bola, pastda. Xudo xolasa 1 oyda atrof tug'ar ekan. 1 oyda xudo xolasa tug'adi aka. 1 oy yoki ozmoz oshishi ham mumkin edi. Hozir shvet olaman deganiga mana shvet ishqozlarini olib keldim. Shvet ishqozlarga mana chiroqli bo'yi ham yaxshi. Jonavorni. Xudo xolasa eti boshi yaxshi, yaxshi baqilgan ekan lekin. Baqilgan. Qo'rada bular bilasiz-ku. Quruq somon tashlab bersangiz ham yemasa ham mol maniki aka. Xudo xolasa sifati zo'r, ko'rinishiga gap yo'q, ko'z tegmasin. Keyin qayerga borsa ham borish arzigulik. Sifatlari bor ekan, tutaylar. Tushib turing. Vabshe yuvosh aka. Tutaylar ham katta. O'ta yuvosh.
Görünüşü. Mungarin. Doktoru. Mungarin. Vahşi yuvaş aki. Mene. Soskalar yan bütün aki. Turu yeniden çıkmasa bir tepsa tukkanan ki nem tan olam aki. Kolasın da kayıplar yok ha? Umma aki. Nuksanı yok. Bir hatta 10 gün hatırcam sene şuala uğradım oğullarım aki. Yende 8 oğlu bu kız. 3. sene tukat işlerini körüle yürütürüşlere. Körünüşler. Tekizliki cahide. Kegin. Misal şu. Uzak kayın bor orada, yer orada. Aka Buxoro Samarqandgacha boradi. Bor orada, bemalol. Bemalol boradi. Xolasa yer orada, qayga borsa ham? Aka Samarqand, Buxoro, Voha tomonlarga jo'natamiz. Bemalol yer orada, yurishlar dadil, turishi ham zo'r, ko'rinishi ham yaxshi, e'tiborchi yaxshi. Puli necha pul? Pulini esdan chiqmadi. Puli aka bozordan ham arzon qilib aytamiz. 17 million kami bu. 17 million. Dastavkasi qayerdir? Dastavka shu toqqacha. Vodiy bo'ylab toqqadir. Ha, ag'ini kelishtirib beramiz aka. Kelishsa yaqin iloji bor. Aha. 17 nimas 15 yarim desak bo'lam. Yo'q, yo'q, aka. Kamini kelishib olinglar. O'zim ham undan baland qo'yganman. Klientlaringizga. Yo, klientlarga o'zi yopishtirib gapiryapti. Klientlar 15 yarim deylik. Yo'q, yo'q, aka. Klientlar. Unda to'g'ri kelmay qoladi. 15 yarim desak, to'g'risida. 16 deymizmi? Aka, men sotsam mendan nima deydi, dehqonga foyda berib olyapti-da. Bu safar ham shunaqa foyda berishsin. Aka, bo'ldi, obunachilarga pochinga 500 ming o'tib beraman. Yo'q, 16 deylik. 16 aka, unda to'g'ri kelmay qoladi. Ko'rsan, keling bir safar. Bo'pti 16 million 300 ming kam. Kamini kelishlar-da. 16 million 300 ming vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz aka. Xohlasa bu safar ham osha. Bizga chicha dumalasa sotamiz-da aka. Osha ozgina qolsa o'tgan safargi gap-gap, ha? Gap-gap. O'tgan safargi gap misol uchun ozgina qolsin, ko'pgina sotaylik. Ana aka. Osha baraka bo'ldi. Mana mollarimiz xudo xolasa tugadi. Tugadi. Xohlasa mana aloqa chiqarsizlar ozgina qolib, hammaga ham shu eng zo'ri shu. Xohlasa olgan ham yo'qadigan. Narxlarda bo'ladi, aloqachi ko'rasizlar, keyingisini gapirib ko'ringlar. Arzon qilib beriladi. Ro'zaligingiz bilinyapti-da, aka. Siz sarchab qolyapsiz o'zingizdan. Adir-madir yuribsiz. Sog' bo'ling. Telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. Shu nomlarga telefon qilsangiz, arzon qilib beriladi. 93lik 882 6656 Telegram, WhatsApplar bor. Yaxshi mol ekan lekin. Ikkinchi molimiz abchitdik. Endi sigir shixvozlariga to'qol. Qirg'izistondan kelgan bolasi novvoz, bolasi ancha dadilib qopti. Bolasi 7 kunlik bo'lyapti. Bolasi 7 kunlik, bolasi novvozidan deganlarga bolasi novvoz. 3-chi yoki 2-chi bolasi? 2-chi bolasi aka. Shini ko'rdik endi. 8-inchidan endi rostlayapti. Eslamayapman. Shini ko'rdik, xudolarsa ko'rganlar aniq yana. Yana ko'rsatib ham beraveramiz aka. Endi videoni qaytarsa ham ko'rsa bo'ladi, lekin bo'yi buniki 1.35 atrofi chiqadi. 1.35 atrofida chiqadi aka. Oyoq qo'li uzun, turishi to'g'risi ko'rinishi gap yo'q, qoraroq, lekin shu turishda jicha bu oqishroq shvet bo'lganda germanskiyaga tortardi. Tortardi, tortardi. Bu bolani qarang. Rangi qoraroqligi uchun endi o'zimiz shvet. Mana bola. Bolasining rangi lekin chiroyli ko'z to'ymasin. Mana bola. Bolasining ham ajoyib rangi bor. Bolasi ancha dadilan bo'lib qoldi. Vafshi zo'r aka bolasi. Ko'z to'ymasin. Ichki etib ichki etdi bo'lsa aka, bir nuqsoni bo'lsa, uchinchi bo'lsa, tepsa, ussa, bir kasal kusali bo'lsa aka, mana shu mol 4 litr, 5 litr sut bersa ham men qaytib olaman. Qaytib olinadi. To'qsiz sog'yapmiz bundan. Xohlasa olganga misol uchun kelishilib yetkazib beriladi. Xohlasa roziligini olib beriladi. Xohlasa yurishlari zo'r. Puli nechmi buni? Puli endi bunday gap aka. Arzonroq qilib ayta. Ha, arzonroq ham buni to'g'risi magazin baho qilamiz buni. Nima siz narx chiqib bo'lganda buni. Videoda o'tgangi videomizda 16 millionga o'zi meni mo'jalim 16.5 million edi-da. Kecha qo'li yub qora olgan aka. 16 millionga sotdim. Ukasida kechki payt hisob pul olib keladi dedi. Mana shu Andijon tomonga sotdim-da aka, to'g'risi. Labiz akadan 500 ming kartaga tashlab bering. Shu nimasiga desam, ukada deb labiz erkak kishimiz deydi, bo'ldi dedim. Kechki payt telefon qilib, ayolim unamadi deyapdi. Endi nimadir bo'lgan xullas. Ha, endi bilmayligu. Menga qorong'i. Mana qorong'i aka. Lekin 16 ga olib beraveramiz? 16 millionga aka bu magazin bahosi olib borib beriladi. Ya jicha olib berasiz aka. Aka uni obunachilarga jicha kelishtirib beraman. Sizning klientlaringizga kelishtirib beraman. Bo'ldi, gap yo'q aka. Chorva ishqovozlarga to'g'risi kelishtirib beraman. Ha, telefon qilsin aka, xudo xolasa yo'lida bozordan ham arzon qilib beraman. Lekin mol zo'r, ko'z to'ymasin, arziydi. Ha, menga berib ko'rmaysin. Ha, beraveraman. Aloqa chiqarasizlar, xolasa yaxshi mol, ko'z to'ymasin. Ko'rinishlariga gap yo'q, turishiga ham gap yo'q, sifati joyida. Qayga borsa bu ham. Bolasi ham xashaki molbasda qarang. Xashaki bo'zi emas, jiji hali qarang, bo'ladigan. Qanaqa qolib ketadi ekan? Bu korsi qarang, bu korsini qarang. Bu korsi qarang aka. Qo'y bersa arzidigan mol bo'ladi, xolasi. Aloqaga chiqarasizlar, 16 million so'mga beriladi, tez beriladi. Endi hali ishqovoziga kino topib olishga yo'lida yana ovozingni ochib beradigan joyi bor. Beramiz aka, bizga dumalasa hisob. Sizlar beriladigan gaplardan xolasa qilib beriladi. Aloqaga chiqarasizlar. Turishlari yaxshi, ko'rinishlari joyida.
aloqasini arzon qilib beringlar. Mol yaxshi lekin zo'r. Shu nomlarga telefon qilaverasizlar, xohlasa 93lik 882 66 56 arzon qilib beriladi. Aka xudo xohlasa kuzga bolasini o'zi to'lab ketadi-da. Xudo xohlasa. Ama yaqinda men Voha tomonga mol sotdik. Endi buni 9 ta sutdi deyapman, 8 ta sutga berdim. Yetib bordi, 3 kundan keyin telefon qilyapti. Uka 6 litr sut soqayapman deyapti. Nima beryapsiz desam, uka dedi, biz dedim silosda boqamiz dedim. Ko'kotga olib chiqishibdi. 2 kun yemayapti. Chiqamashatdi endi bari bizda quruqda misol vohalarga borsa. Endi vohadagilar aytayapti, bizda o't deydi, tizza bo'yi bo'ldi. Dalaga olib chiqib, kerak bo'lsa o'rib beryapmiz deyapti. Uni ozayadiyapsizmi? Yo'q, sut qo'shadi. Unda qo'shadi. 12 taga chiqdi. Ha, 12 taga. Bir haftadan keyin ukadi 12 litr beryapti, rahmat aytayapti telefon qilib. Ha, naqadir. Kichcha sabr. Shuni uyga olib borsa, 3 kunda mana 9 ta sut, mana 10 ta sut bermaydi. Bermaydi. Bitta mani molim emas, boshqa mollar ham-da. Hozir bizda misol uchun vodiyda, vodiy menimcha Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatida deyarli ko'klar endi chiqyapti-da. Endi chiqyapti. Ularda demak, dizabozi zo'r o'sibdi-da. Belimga chiqdi deyapti. Zo'r mazali. O't belga chiqdi, o'rib beryapmiz mollarga deyapti. Mazza qilyapti. Mana shu jiyanim ham borib ko'rib keldi-da o'zi. Agarda shunaqa odamni qo'liga tushib qolsa, yana xudo xolasi bog'a ko'p yoki joyi ko'p joyga tushib qolsa, bu ham qo'shadi-da xolasi. Qo'shishga 100% javob, yangi tuqqanda Zohid aka bu. Aslida eng qizig'i bolasi bir hafta rostdan u boring, rostdan oshish. Bolasi ham qarang, polvon narsa. Aslida eng zo'r sigirdi. 15 kunda ana bo'ladi. Uni olsam sal sekinroq qo'shadi ular. 20 kun boring, 40 kunga zo'r boradi ekan. Yurtdoshlar zo'r aloqachi qo'yasizlar, sizlarga ham shunaqa qo'shilib, sut ko'payib, to'g'risi baraka qiladigan qilib olinglar. Sog' bo'linglar. Mana chiroqlar ekan mollik. 3-chi molimiz bo'ydoridan deganlar hozirgi bilan menimcha bir xilchilik bo'ydoroqmikan. Bumi? Ha. Buruqiriq. Buruqiriq chiqadi. Hozirgi buruqiriq baland bo'lishi mumkin. Katta mol bu, aka? Yo'q, sigirdan. Ha, sigirdan kattami u, qarang jonivor bo'y bo'ydoroqiga. Jonivor bo'yi ancha yaxshi kana jonivordi. Yoshi yosh. Birinchisini endi tug'adi, aka. Birinchisini tug'adigan ko'chati shqovozlariga. Bu necha oylik bo'lgan? 8 oylik bu ham. To'lganmi, boryaptimi? To'lgan, javob. 8 oyga to'lgan. Mana qarang mana. Orqaga kelinglar mana. Chandir tashab qo'ygan mana. Ha, tutadilar ham. Ko'ryapsizmi? Rosa chiroqli mana. Mana yelinlar ham chiroqli. Mana. Balaga chiroqli yumshoq yelin. Mana qarang jonivordan. 8 oylikka to'lgan xudoxolasi. Turishni qarang. Kiyikka o'xshaydi jonivor. Yuragi to'rt yurak bo'lib, qolganlari 8-ni 6-jilar chiqishda boshlagan. Bo'yi haqiqatda zo'r ekan. Buruq 40 chiqadi Zohid aka 100%. Bo'yi chiqadi ekan. Oldini qarang, kollalarini qarang. Shu ham boshqacha ekan jonivorda, g'os turadigan. O'zi parodalarda turishi o'zi boshqacha turadi. Ko'rinishiga gap. Savayski bu. Savayski o'zimizni eski shvedlardan. Bo'sh ozgina olasi bor. Yelini solishni boshlabdi. Ha, ana o'zingizdan bilib turibsiz-ku, aka. Tutalar ham uzun, uzun katta chiroqli bo'lar ekan. Buni nech bildingiz bu unaqami? Ko'chat. Puli bizda arzon-ku, aka. Qani eshitasiz? 20 million bas. 18 million kami bor. Kam bor. Bizda 20lik mol xudo xolasa hozir yo'q. Ha. 20lik. Bozordan ham oqtarib topisha olmaydi, kerak bo'lsa buni ham oldi, aka. Xudo xolasa 18 kam bor. 18 million. Bundan so'ramang, o'zi yopishtirib gapirdim-da, aka. Ko'p so'ramoqchining bo'pti, 17 kam bor desak bo'ladimi? Yo'q, yo'q, aka, Zohid aka. Uzoqdan kelmay men ham. Yo'q, aka, men dumalasa sotaman. 17 deylik. Zohid aka 17 desak, keyin men buni ham oldim, keyin 18, 18 yarimga olishim kerak-da, qatlardan. Bunga qiziqqan odam biz ham klientimiz deb o'tirishgandir. Bor, bor, klientlar so'raganlar, serob, nechtasi telefon qildi mana, aka? Xudoga shukr. Shularga 17 deylik. Aka 17 yarim million kami bor. 17 deyim. Yo'q, yo'q, Zohid aka unaqaga 90 mashim oldi 20 millionga beradimi? Endi avvalo Alloh. Yo'q, misolda yoniga. Lekin hozirgi paytda novosni o'yla, ha, novosni o'ylamang aka. Hunajin yoniga, hunajin tushib qolsa 20 millionga beraman bunaqa tiniq oldim qarang. Lekin mol ko'rinishi gap yo'q. Telefon qilaverasizlar, bo'pti 17 million 300 ming so'm sizga. 17 million 500 ming so'm aka, o'zi yopishtirib gapiraman men aka. Qanaqa bo'pti? Kamini kelishlarda. Kamini obunachilarga tushib beraman aka. Klientlarga, chorvoch bozlarga do'xlasa yo'lida bo'ladi. Olaman deganlarga do'xlasa shunaqa sigirlar bo'g'ozlab bo'lib turibdi. Bu bolaga ham telefon qilib sanan qilib qo'ysalar arzon qilib beriladi. Molni ko'rinishiga gap yo'q. Olib boraman yeb ichishini, to'ro so'skalarini, bir sog'lig'ini ko'rib olaveradi aka. Aloqachi qilasizlar. Menimcha ma'lumot yetarli bo'ldi. Kamkasin telefon so'rayapsizlar, shu nomlarga doim ishlaydi. 93lik 882 66 56 Telegram, WhatsApplar bor. Yurtdoshi omad turishi, g'os turishiga. E, vabshe aka. Olgan odam shunday baraka topadi, qozig'ida qaraydigan. Men bo'yimni qarang, 1.70 mani bo'yim. 1.70mi? 1.70 bo'yim. 30 dan ham, menimcha 1.40dan ham oshishi kerak. 1.40 ga olishaversin deyapman u, aka. Shunaqa o'xshayapti. Aloqa chiqyapsizlar, endi sog'ishlarni ko'rsatamiz. Endi sigirimizni, bitta sigirimizni xohlasa sog'ishlarni ko'rsatamiz. Sog'ib beramiz, mana idirishini ko'rsatib olsak, jonivorni keyin sog'ib beramiz. Terilishdi tomon.
Üçtasini olganga qaygacha dastlabkasi bor? Samarqand Buxorogacha qilib beramiz. Buxorogacha qilib beriladi uzoqmi? Qilib beriladi. Xo'sh, ikkitagacha. İkkitagacha ham qilib beraveramiz. Farqi yo'q, jupoyanga qilib beraveramiz. Ha, shu narxlarda. Shu narxlarda qilib beramiz. Qizig'i. Xudo xolasa. Aloqasi qolsa ikkitaga ham ichidan tanlasizlarmi? Uchtaga ham olasiz Buxoroga dur. Asha shu narxlarda. Vohadagi akalar foyda berdi. Ikkita uchtasi asha. To'g'risi uchtasini 55 million 800 mingga sotdim. Bitta odamga. Bitta odamga uchtasini sotdim. Kelib uyimdan ko'rib yetib olib ketishdi. O'zlari kelib ham qiziqib. O'zlari ha, ko'rib telefonni akadim, sotsangizni mana dedim. Telefondim, gaplashibdim, beravering. Men roziman bergan pulingizga dedim. A yo'q, uka dedi, sotamiz buni dedi. Boqamiz dedim. Ha, boqamiz dedi. Xolasi bo'lsa ham shunaqa arzon olib, har doriga bo'lsin. Sotaman deganga ham foydalanib qo'ydilar. Ha-ye, aka. Bizdan olib baraka topsa biz xursand bo'lamiz-da, aka. Hamma xursand bo'lsa, keyin yana kelishi bor odamni yoki klient deb olishi, tanish bilish, aka-uka qanday shularga aytishi bor, xolasi. Ha-ye, aka. Shunisi eng zo'ri. Vabshi yuvosh aka. Napollar yaxshi. Ha, vabshi zo'r napollar mana aka. Imzodan keyin shuni ko'rsak, napollari keyin. Yuvosh aka. Bir hafta 2-3 gün emas, 2-3 kunda mol moslashmaydi-da aka. Yangi kelinchak ham 1 yilda moslashadi, moslashsa-da aka. Ha, bu bir hafta 10 kun deganda sekin ko'nikadi. Ko'zga keladi. Ha. Xolasi aytilgan sutdan ko'proq bersin. Xursand bo'lsin, ko'p tushlar bo'ladi ham ajdalar bo'lib qolgan. Terilgan sigillar, tallorasizlar bu ovozlarda ham. Doim shunaqa mollar bo'ladi. Kelaman deganlarga lakasa tashab beriladi. Xudo xolasa. Keyin shu yangi kiyim oldi, shu yerda sizlarmi, ona desizlarmi. Shu yaxshi mol axtarganlarga shunaqa mollar bo'ladi. Ha, aka. Endi hozir uzib turamiz, tuplarini to'g'risi. Hammasini sog'ib beramiz. Hammasini sog'ib beramiz, aka. Borini xudo xolasa chiqqanini. Uzib turamiz. Mana sigirni sog'ib oldik. Xudo xolasa sog'ilishlarini oxirida ham ko'rsatib berdik jonivorni. Kesmasin. Mana shu bittasi bolasiga qoldi, aka. Bu 8 tali paqir aka. Ya'ni 10 litrlik, 12 litrlik paqir deb o'ylamasin. Lim bo'lsa 8 ta bo'ladi. Ha, lim bo'lsa. Lim bo'lsa 8 ta bo'ladi. Hozir 7 litrdan oshiqda. Shuna 7 dan atrofda yoki oshiroq o'xshayapti albatta. Sut ko'pidan deganlarga ham, sut ko'pida xolasa, o'z sifati zo'rdan deganlarga ham, uchalasi ham bir-biridan qolishmaydi. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib ko'rsalar yoki nomlarni aytib olsalar, xohlaganlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rib turlarga ham xudo xolasa bo'ladi. 93lik 882 66 56 Telegram WhatsApplar bor. Keyinroq ko'rib turlarga ham bemalol telefon qila olasizlar, javob beriladi. Shunaqa mollar bo'lib turadi. Kelaman deganlar lakasa tashab beriladi. Tashab beramiz aka, kelishaveradi. Xohlasang. Eshigimiz ochiq. Xudo xolasa aka. Doim bo'ladi. Telefon qilishaversin. Obunachilaringiz, mana shu kecha ko'rganlarga ham kattakon rahmat. Oxirigacha-da misol. Anchamcha odam sabr yetmaydi bu kecha ko'rgan. O'tkizib ko'radi. Shorvani ishqovozlari oxirigacha ko'radi. Xohlasa oxirigacha ko'rganlarga agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsalaring, xudo xolasa obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga shunaqa chiroyli mollar arzon narxlarda xudo xolasa sizlarga yetkazib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Savdogarlar xudo xolasa uylaringizga beshikka. Kim bunday gap zoqdagi? Musofirda ishlab yurgan aka-ukalarimizga boru 500 ming 1 millionga mana shu aytilgan gaplar ichida ham muhim bas tushib beramiz. Uzoqqa mana voha tomonlariga ham. To'g'ri gap aka. Xohlasa arzon qilib qo'ldan kelgancha yo'lda qilib beriladi. Yo'lida qilib beramiz aka. Qo'ldan kelgancha xohlasa arzon qilib, arzonlardan yana ham arzonchidan yana ham arzon qilib berishga harakat qilinadi. Xohlasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.